Voy, mana buni qaranglar yuqaligini. Voy. Assalomu alaykum. Qalay? Yuragim yoriladi. Men qarang, olib keldim sizga. Nima bu, bilasizmi? Asalga o'xshavyapti lekin. Ha, asal. Bilasizmi nimaga asal olib keldim? Nimaga asal olib Menga медовик. Yo, yo, yo. Ha, медовик qilib bering yoshlikdagi anavi. Zo'richi yumshoq, bundoq qilsa yeyiladiganda. Qurug'i yoqmaydi, bilasiz menga, такой сочный kerak. Boshladikmi? Boshladik. Boshladik. Anaqa qilib qo'ydim. Yana Taq taq yo'qmi? Taq taq olib bo'ldik-ku. Ikkita narsa taqillatdinglar. Uzr, endi masala kamroq ekan. Manga qarang, mana nimadir qilyapti. Просто deb yuribman, odamlarcha o'zi boru, hamma narsani man qilaman, Dilnoz ham qiladi deb o'ylaysizlar boru. O'zi hech nima qilishni bilmaydi, YouTube'dan ko'rib qiladi hamma narsani. Tozalab qilmaydimi? YouTube'da o'rgatishmaganmi? Kal bir kun yeysan, haqiqatdan yeysan bor. Sabimga tegib. Man yaxshi ko'raman. Ha, aqlli bo'lsang o'zing pishirgin. Tegi yog'langan idishga soldik. 2 soatga, 3 soatga vaqtinglarga qarab холодильник ka solvorasizlar. Buni ozgina rangi to'qaradi холодильник da turgandan keyin, chunki asali bor и qotadi. Yumshoq bunaqa suvi bo'lmaydi. O'shaga bizga холодильник ka stabilizatsiya ketish shart. Nima qiling? Mana bunday bunday qiling. Yo, hech narsa qilmay turgin, san tarozini olginda, bitta atirni paket olgin, anaqa Man qilamiz. qo'lim Teng tegsa bo'ladi. shirin bo'ladi. Buni yo yumshoq olgani холодильник da turib turish kerak. Kim bu? Ko'rdingizmi? Retsept qo'yamiz deb tuxumni bitta chaqsam, pishgan tuxumlarni xom tuxumlar bilan saqib anaqa qilib qo'ygan ekan loyim. Mana shu yozib qo'ysanglar, bitta chiqaraman sizlar. Yo'q, bilasizmi? Ay, ovozdan Ichi bo'sh emas. Bo'sh emas. Ura. Miya borda ozgina. Voy. Ay, orada bosham. Ajab bo'pti. Saniki bo'sh bo'lgani uchun og'ridi. Ko'rdinglar, shunaqa 36 yil urib kelishganman. E, bor, e, o'sha odamlar haqiqatdan sanga hech kim ishonmayapti. Asabimni buzma. Uy. Aralashtir. Sut qo'shaymi? Yo'q. Voy, nima bu, nima bu, nima bu san'at asari? Voy, mana buni qaranglar yuqarigini. Rinat Agzamov ko'rgandachi buni boru. Siyib yuborardi. Это что за медовик derdi, mana buni qaranglar. Ha, o'rtoqlar, подписка, лайк manga. Bu пропитка bo'lishi kerak edi. Kommentariy yozinglar. Biz ham sizlarni yaxshi ko'ramiz. Xayrlar. Salom. Bu bomba, ishoninglar. Shunaqa mazali. Krema универсальный, boshqa pishiriqlarga ham bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Домашний. Медовый. Медовый mi? Медовый mi? Медовик. Qalay? Yo'q. Честно. Пропитка Aldama. bo'lsa вообще bomba.